Diqqat qiling. O'zbekistonda 55 va 60 yoshga kirgan pensionerlarga 20% gacha arzonlashdi. Mana sizga xushxabar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videorolik tezda boshqa vatandoshlarimizga ham yetib borishligi uchun baxillik qilmasdan like tugmachasini maksimal darajada bosing. Video barcha pensionerlarga yetib borsin. Diqqat qiling. O'zbekistonda 55 yoshdan oshgan ayollar, 60 yoshdan oshgan erkaklarga poyiz chiptalariga 20% chegirma e'lon qilindi. Ushbu chegirma Afrosiyob va yuqori tezlikda harakatlanuvchi poyizlarga o'tmaydi va chegirma mahalliy yo'nalishlarga amal qiladi. Chiptalarni O'zbekiston temir yo'llari kassalaridan pasport yoki ID karta taqdim etgan holda xarid qilishingiz mumkin.